Ushbu loyiha Biznesni rivojlantirish banki hamkorligida Qashqadaryo viloyati Ko'kdala tumani Sho'rbozor MFI 196 K sonli konturda amalga oshirilmoqda. Bu yerda tarvuz ekilgan. Maydon hajmi 71 gektar. Bu yerda ekinlar zamonaviy usullar bilan parvarishlanmoqda. Hozir ekinlar unib chiqqan holatda. Ekinlar yetishtirish 120 kun davom etadi. Yetishtirish jarayonida sug'oriladi. Tabiiy va mineral o'g'itlar bilan oziqlantiriladi. Ushbu loyihaga 71 dehqon xo'jaligi biriktirilgan. Har bir dehqon xo'jaligi uchun o'rtacha 1 gektardan yer maydoni to'g'ri keladi. Loyihani samarali amalga oshirish uchun Ko'kdala yosh tadbirkori mas'uliyati cheklangan jamiyati biriktirilgan. Ushbu loyiha bo'yicha har bir gektardan 35 tonna hosil olinadi. Jami 2485 tonna hosil olish rejalashtirilgan. Kelajakda ekin maydonini kengaytirish va shu orqali dehqon xo'jaliklarini daromadga oshirish maqsad qilib qo'yilgan.